Azure Event Grid orqali siz event-based arxitekturaga ega bo'lgan tizimlarni ishlab chiqa olasiz. Bunda birinchi siz eventni biror bir resursga subscribe qilib qo'yishingiz kerak va event handler yoki webhook endpoint berishingiz kerak bo'ladi. Menga eng yoqadigan tomoni Azure ichidagi servislarga eventlarni qabul qilish uchun built-in support mavjud. Masalan, blob storage resource gruplariga. Oddiy qilib aytganda, Azure Event Grid, Event Source va Event Handlerlarni bog'lovchi uskuna. Masalan, Azure Maps'ni Azure Functions'ga, Azure Media servislarni esa Service Bus yoki Logic applarga integrate qilishingiz mumkin. Azure Event Grid deganimizda bizda bir necha konseptlar ko'z oldimizga kelishi kerak. Events nima sodir bo'lgani, Event Source sodir bo'lgan hodisa qayerda, ya'ni source, Topics, publisherlar event yuboradigan endpoint, Event Subscription. Event Subscription kelayotgan eventlarni subscribe bo'lib qo'ygan mazalarga route qiladi, ya'ni incoming eventlarni filtr qilib beradi. Event Handlers bu eventga javob qaytaruvchi vazifasini o'taydi. Azure Event Grid bilan nima ish qila olasiz? Azure Event Grid asosan serverless arxitekturaga ega dasturlarni qurishda yoki operationlarni avtomatlashtirishda dasturingizni har xil servislar bilan bog'lash uchun ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Serverless arxitekturaga ega dasturni misol qilib, masalan, Azure Blob Storage konteyneriga yangi image qo'shilsa, shunga trigger qilingan serverless function imageni analyze qiladi, classify qiladi va sizga ma'lum bir ma'lumotni qaytaradi. Misol uchun sizni C# web applicationingiz mavjud va sizni o'sha applicationingizda, web applicationingizda foydalanuvchi kelib biror bir rasmni upload qiladi va bunda siz trigger qilib qo'ygan Azure functioningiz o'sha ma'lumotni blob storage'ga tushgan ma'lumotni analyze qilib beradi. Soda qilib aytadigan bo'lsak va summary qiladigan bo'lsak, Azure Event Grid sizga reactive programmingni taqdim qiladi. Azure Event Hubs bu big data streaming platforma va event ingestion service hisoblanadi. Big data streaming platforma va event ingestion deganimizda millionlagan eventlarni sekundiga prosess qila olishini aytamiz. Masalan, ma'lumot Event Hubga keladi va real time analytics servislari yoki batching adapterlari bilan qayta ishlanadi. Azure Event Hubs qayerda ishlatiladi? Misol uchun, fraud detection, application logging, live dashboarding, archiving data, transaction processing va shuningdek user device telemetrylarni stream qilish, process qilishga ishlatishimiz mumkin. Nimaga aynan Azure Event Hubs'ni ishlatish lozim? Chunki hozirgi kunda ma'lumot juda qimmat turadi va siz qanchalik u ma'lumotni tez olib qayta ishlasangiz, ba'zida yaqin kelajakda bo'ladigan hodisalarni predict qila olishingiz mumkin bo'ladi shu ma'lumot asosida. Yoki biror bir noto'g'ri harakatni sezsangiz, unga sekundlarni ichida javob qaytarishingiz kerak bo'ladi. Bunda Azure Event Hubs ancha kuchli tizim bo'ladi va Event Hubs sizga distributed stream processing platforma vazifasini o'tab beradi. Va shuningdek, Azure Event Hubs low latency hisoblanadi. Low latency bu software computer engineeringdagi bitta term, ya'ni atama, ya'ni katta hajmdagi ma'lumotlarni kam kechikish bilan prosess qila olish, ya'ni delay deyarli bo'lmaydi. Azure Event Hubs to'liqligicha platform as a service hisoblanadi. Bu degani siz configuration uchun juda kam vaqt sarflaysiz. Ya'ni sizda barcha funksiyalar tayyor turadi, siz shularni bir-biriga bog'lasangiz bas. Real time va batch processing ni support qiladi. Misol uchun, scalable, ya'ni siz sekundiga 1 megabayt ma'lumotni prosess qilishdan bir necha terabaytgacha bo'lgan ma'lumotlarni prosess qila olishingiz mumkin bo'ladi. Azure Event Hubs shuningdek Apache Kafka ekosistemasi bilan bemalol bog'lana oladi. AMQP ni ishlatish mumkin va bir qancha dasturlarni support qiladi. Misol uchun JavaScript, Python. Xo'sh, summary uchun aytishimiz mumkin, Azure Event Hubs bu rich big data streaming and data ingestion service va asosiy maqsadi big data pipelinelarni qurish. Azure Service Bus Enterprise Integration Message Broker bu Service Bus dasturlar va servislar orasida bo'ladigan messaging muammolarini yechish uchun ishlatiladi. Message deganimizda u JSON formatida, text formatida yoki XML formatida bo'lishi mumkin. Ba'zi keng tarqalgan messaging ssenariylarga misol qilib, messaging, ya'ni ma'lumotlarni almashish, masalan, sales, order, inventory movement va shuningdek decouple applicationlar, ya'ni decoupling application deganimizda dastur yoki servisni reliability va scalability-ni oshirish nazarda tutiladi. Ya'ni misol uchun biror bir state o'zgargan bo'lsa, keyin shu bo'yicha data qachon server ishga tushsa va klientga yetib borish iloji boricha ta'minlab beradigan bo'lsa, bu decoupling, ya'ni barchasi independent ishlaydi va bir-biridan xabardor bo'lib ishlamaydi.
Va bu narsa klientni ham, serverni ham bitta vaqtda onlayn bo'lishi kerak bo'lmaydi. Topics va subscriptions. Publisher va subscriberlarni bog'lash uchun ishlatiladi. Message session bu misol uchun message ordering yoki message deferral workflowlarini implement qilishda ishlatishimiz mumkin. Ya'ni message deferral deganimizda misol bir postpone qilib olishimiz mumkin, ya'ni ma'lum bir vaqtga kechiktirishimiz mumkin messajlarimizni. Shuningdek, Azure Service Bus'ni o'rganish davomida namespace, queue, topics, dead letter queue, auto forwarding, schedules for delivery kabi bir qancha advanced bo'lgan imkoniyatlarni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Bu narsalar haqida bitta video qilganimiz yaxshi. Lekin hozir sizga asosiylardan biri namespace haqida qisqacha aytib o'taman. Xo'sh, namespace barcha messaging komponentlari uchun konteyner hisoblanadi. Bir qancha queue'lar, topiclar bitta namespace'da bo'ladi va namespace'lar ko'pincha bitta application container sifatida xizmat qiladi. Xo'sh, endi keling bitta masalani yechishga harakat qilib ko'raylik. Ya'ni sizga bitta software development firmaning qilmoqchi bo'lgan ishini aytaman va siz hozirda o'rgangan mana shu 3 ta texnologiyani qaysi birini ishlatishni taklif qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz software architect rolini o'tab berasiz. Twitter kompaniyasining Data Science guruhi Content Analysis Service ishlab chiqdi. Bu servis userlar tomonidan generate qilingan kontentlarni string sifatida qabul qiladi va inappropriate bo'lgan kontentga biror bir qiymatni javob sifatida qaytaradi. Bunda endi ma'lum bir chegaradagi, ya'ni ma'lum bir qoidalar asosida qiymatlarni o'sha Twitterdagi xodimlar review qilish kerak. User agreement deydi, ya'ni foydalanuvchi shartnomalari servisda saqlab borish kerak. Ya'ni foydalanuvchi shartnomasi ikkala tomonda ham tasdiqlanganidan so'ng siz shu shartnomani saqlashingiz kerak, store qilishingiz kerak. Savolimiz esa quyidagicha: qaysi servisni qo'llashingiz kerak? Azure Service Bus, Azure Event Grid yoki Azure Event Hub? Javobni kommentda yozib qoldiring. To'g'ri javobni keyingi videoda bilib olasiz va o'sha texnologiya haqida workshop qilish rejamda bor. Xayr, salomat bo'ling.